Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlar, hurmatli obunachilar. Videolarimizga bir layklarni bosib, chiroyli kommentlar yozib qo'yinglar. Xudo xohlasa, ertaga bir toza video qilamiz. Agar kimda kim qiziq bo'lgan bo'lsa, ish qarab bilgan bo'lsa, ish bor, hurmatli obunachilar, fermada. Ya'ni Urganch tuman Ptitsa, ya'ni Komsomol Chotko'pir birinchi brigadada ish bor fermada, hurmatli obunachilar. Oyligi kelishgan holda. Telefon nomerlari ekranda yozib qoladi. Bemalol telefonlashib, kelib, oylikni kelishib, ishga tushib ketsangiz bo'ladi. Videolarimizga layklarni bosib, kimda kim ish qarab bilgan bo'lsa, поделиться qilib qo'yamiz, hurmatli obunachilar. Ya jonivorlar. Hozirda dim boshqacha holatda bo'lib turibdi.